4 kishimisizlar? Necha kilo? 2 kilo bo'ladimi? 1,5 kilo. Maza yerdan qilib beramiz. Bo'ldi, kirib joyga o'tiringlar, bo'lmasa Jamshid bilan o'tirib joylab chiqdi. Chiroyli qilib maydalab kirgizib yuboramiz. Hurmatli do'stlarimiz, kelish kerak, yeyish kerak. Mana shunaqa qilib oshna-og'ayni bo'lib, ota-onangizni olib, aka ukalar bemalol kelaverasizlar. O'zim xizmatdaman, Xudo xohlasa chiroyli xizmat qilib beraman. Sog' bo'linglar. Juda ham mazali go'shtlarimiz mana. Yeyishdan boshqasi yaramaydi. Bizga sizni pulingiz kerak emas, kelib maza qilsangiz bo'ldi, shunga chiqyapmiz. Sog' bo'linglar.